Assalomu alaykum. Maqsad shahar va Zuhurdun kanal obunachilari, sog'misizlar, sog'inmamisizlar? 9-iyul haftaning yakshanba kuni Namangan mashina bozoriga keldik. Tezkorlik bilan o'rtoqlarni ko'rsatib ketaveramiz. Mana pikaplar. Mana pikaplar, Moskvich pikaplar aka chiqarmay qo'ydi. Zoydo deganlarga mana ana ko'raverasizlar. Qaysi birini chiqardik? Oy, u yoqlarda chiqardik. Har xil arzonlari ham bor, cho'tkilari ham bor. Ko'p vaqtlaringizni olmayman. Sizlarga yana bitta aytamiz. 1000 ta like, mana shu video 1000 ta like'dan o'tsa, 1000 ta like yig'ilsa, yanagi bozor ham Moskvich pikap olamiz. Like'ni bossanglar bo'ldi, keyingi bozor ham o'tkazmasdan obzor qilamiz, xudo xolasa. Shu sotiladigan texnikalar bo'lsa, tepadagi raqamlarga menga murojaat qilaverasizlar. Ko'pchilik sotdi, ko'pchilik ishini bitirdi. Hunarmandlar, biznesmenlar bo'lsa, mahsulotni joyiga borib reklama qilib beraveramiz. Xizmatimizni foydalanaverasizlar. Vaqtlarni ko'payib qo'ydim. Boshlaveramiz. Bularcha dami chiqib qopti, balonda. Nima deysiz aka endi? Mashina haqida nima ma'lumot berasiz? Yili necha deysiz? 85. 85-yil, Zavodskiy kelyapti-mi? Xo'p, nima kami bor aka? Kami xudo xolasa qolmadi. Shu akkumulyator yangi, hali garantiyasi ham tugamadi. Gaz balon 23 temir, kapronni olib tashlab yangi qo'ydik. Orqasini tekislab, chiroyli qilib, yuki moslab qo'yilgan. Tabiiy to'qdi. Muhimi temir gaz balon. Ha, yangi. Endi kamchilik bitta ko'ryapman, balonchalar charchab qopti. Ha, balonni bilmaydi. Balonlar charchab qopti. Ko'ringlar. Bunisi chiqib ketdi. Yangilab bo'lsa bo'ladi. Bo'ldi. Hop, mana yerda bagaj bor ekan, mana bu yerga qo'yishdi. Ashifkani ko'rasizlar. Minonim, Folix, sidini chexol, mana bu o'ziniki. Xullas, mana shu salon. Bo'ldi. Orqa balon, mos qadoy, korobka. Yaxshimi? Temir dedingiz-a? Tagidami? Ana tagida. Temir. Nechtalik? 45 ta. Mana shu old kapotni ochib berasiz. Bu svirkasi bormi? Tagida. Rasman joylayverasizmi? Joylayveraman. Motorlarda rasxod degan narsalar nima deysiz? Urus yaqinda o'ladi buni. Zarurat bo'lib qoldi o'shanga. Pul kerak sotyapsiz. Qadovlarni avvalgidan yangi, qadovlar yangi qilib qo'ygan. Qadovlar yangi qilingan. Ha, orqadancha moslab mingan tayyorlab. Bo'ldi, zarurat bo'ldi. Bo'ldi. Qani, birinchi telefon raqam? 94. 340. 94lik 340 91 91. 91 91. 91. Ismingiz? Baxtiyor. Baxtiyorbek aka, Baxtiyor aka deb murojaat qilsam, dokumentlar hamma yoq joyda. Motor kuzov biznomer. Motor kuzovdan biznomer. Kuzovdan biznomer. Ana, bemalol. Motor ham qilib o'tirmaysiz, otaverasiz, yangi qilib ketaverasiz. Yangi motor ham qo'yib ketaverasiz. Bo'ldi. Bozoringizni bersin aka. Rahmat. Xo'p, minish kerak, holati yaxshi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Sizsiz. Nima deysiz mashinaga? Qani Jigulovskiy vakuum aka, akkumulyator qiynamaydimi aka? Yangi akkumulyator. Yangi, bo'ldi. Endi svirkasi bor ekan. Akkumulyatorlarni qo'yib qo'ydim. Signallar ham qo'yib qo'yibsiz, mana. Signallar ham jild qo'yib qo'ydim. Ay, maladets. Oba. Сразу qochdi deganlar ekan-da. Balonlar jild. Voy, voy, voy. Balon 15. Oldichi. Oldi 13. 13 ga 15 bo'ldi. Oba, salonni ochamiz. Mana sidinalari. Endi tavshib kelib chexol qilib olar ekanmiz aka. Chexol qilib olar ekanmiz. Bu minilmay yotgan mashina. Nexia rullardan ekan-a? Manelni suvarkasi yo'q, hamma yo'qlari toza. Stoykalari yaxshi ding. Ko'rinadi, bir o'rmagan, ko'zib zo'r, urinmay, ko'zib orqa ham o'zi ko'rinadi. Yalpayib ketmagan-da? Yalpayib ketmagan, mana bu yukni pajaq bo'lib kirib ketdi. Bo'ldi. Nechta bu? 100 talik. Temir gaz balon ekan-a? Temir gaz balon. Suroqi qancha ekan, bilmaysizmi? 2035-yilgacha. Aka, siz mindingizmi buni? Men 1 yil mindim. Bitta
to'ldirsiz necha kilometr yurakmi? Bir sinab ko'rmadingiz? Bir hafta mindim, 10 kilometrga ahamiyat bermadim. Munjalda 250 ham shuroq yuradi. Hadavoy, karotka, mo'z. Hamma yo'q yaxshi. Ammo motor ozginada avtol yutdi. Ha, maladets. Mana shuni, mana aytlar gap yo'q. Bo'ldi aka. Ana 3 oyda 400 gram yetdi-da. Endi uni yemitdi desam yolg'onchi bo'laman. To'g'ri, to'g'ri. Ana gazni hisobiga deydi. Ha, aka, bo'ldi. Nima dedik endi puliga? Puli 25 million debdim-a. 25 million kami bor. Bor debdim. Kami qancha? Aka, naqd ishdir bo'lsa 20 dan tushadimi, tushmaydimi? 19 millionga naqd pul ko'tarib kelishdi, bermadi. Naqd 19 ga sotmadingiz? Sotmadim. Demak, 20 ekan-da, xudo xohlasa. Mo'jal o'sha. 20 bersin, minib ketsin. Minib ketsin. Bo'ldi. Ana mo'jallarni bilib qo'ya qoldik. Qani telefon raqam beringchi? 99 lik 630 29 29 44. Ismingiz? Mahmudjon. Mahmudjon aka, murojaat qilasizlar aka. Bozor o'zimni nomimda. Xo'p. Ha, yo'llarga ham nomerlarim yozib qo'yganman. Dokumentlarga javob xudo xolasi. O'zimni nomimda. Bo'ldi. Ana qiziq telefon qilaverasizlar. Ana taglarini ham. Suvarga tegmaganmikan? Yo'q, oma tagida chiroq bor, bo'ldi. Bollarda bor chirigi, o'ma ramida yo'q. Bo'ldi aka, bo'ldi, yap-yo. 12-chi yil. Hop, 79-yil ona pirojka bo'ldi aka. Nima deysiz mashinaga? Nimasi bor, nimasi yo'q, aytavering. Pirojka tayyor mashinada, to'rtta bolon Kapron nechta? Yes, kapron 75 talim 80 talim. Ha, bo'ladi. Bemalol ishga tayyor, kamchiligi yo'q, xudo xolasa. Yo'q, bo'ldi. Patkrilar mana balonlarimiz. Afshivka mana sidina chexol 07 mi bu? Ha, sidina o'ziga bo'lsa qo'yib olgan ekan. Bitta chexol qo'yib olar ekanmiz, ha. Vallahi rullar ishladi bu aka. Almashgan aka, rabochi. Nechta dedingiz? 80 ta. Kapron, ha? Kapron. Mana ko'ringlarchi. Taglariga nima deysiz aka? Endi taglari yaxshi mumkin? Taglar yaxshi ishlayapti. Sorkasi bor. Aytib qo'yaylik, ha? Nima qilish kerak yo'q-ku. Mundaq ekan deb turmasin, ha? Ha, hatto bor narsamga bir ustora. Suvarkasi bor ekan. Ustida tira ana suvarka bo'lgan ekan. Xullas. Ana shu mashina tayyor. Xullas, beminnat. Ha, qilinaveradi, bo'ldi. Bu ham yengil o'g'li. Motor rasi o'tdi yo'qmi ekan? Yo'q. Xudo xolasa yo'q. Puli yengil deyapsiz. Qani yengillating. 15 million. 15 million kami bor. Kami bor. Bo'ldi, qani telefon raqam beringchi aka. Telefon nomer 99 lik 251 251 249. 49 49. Ismingiz? Abdulbos. Abdulbos aka, mo'jiz. Moskvich, Volga, Jiguli hammasi bilan shug'ullanamiz. Nima pikap olib chiqmay qo'ydingiz Moskvichnikini? Volganiki. Volganiki oz-ozgina to'xtalishib turibdi, xudo xolasa. Gasning salilar qani? Nima kamchilik bo'lyapti? Endi ruxsatnoma yo'q endi. Bitta-bitta endi tayyor dokumentni bordan olib turamiz. Ha. Bilasizki 4,5 metr, 5 metr aynaqa zotamiz. Mayli aka, bozorlaring bersin, ha. Salomon deb. Xo'p. Xo'p, mana ko'ringlar navbatdagilarda akalar sizlarda ham sotiladigan texnikalar bo'lsa, mashinalar bo'lsa, kepidagi raqamlarga yana menga murojaat qilaverasizlar. Ko'pchilik sotdi mashinasini, ko'pchilik ishini bitirdi. Xullas, aloqaga chiqaverasizlar. Tadbirkorlar, biznesmenlar bo'lsa ham, mana aloqaga chiqaverasizlar, menga syomka qanaqa beraveramiz. 02 mi? 21.02 skori pomosh turishini qarang. Xudo xolasa arzur qilamiz. Hop, mana shu qolib ketibdi ko'k Moskvich, hozir keldingizmi? Ha, endi keldim. Yili necha ekan buni? 87. 87 yil. Nima kami bor, nima sevdi? Nima yo'q. Hammasini qilib qo'ydim. Tayyor. Tayyor. Motor, xadovoy, mos. Usulini motor. Ha. Endi kraska bo'pti? Ha, bo'lgan. Tomdan past. Tomdan past bo'lgan. Ana bars nimalar yumshoq ekan-a? Amaga endi shunday qilib turaylik, ha. Tak, mana afshivkalar, stoykalar,
tek. Linonim sidini çek olları bana. Yumuşak karan geldi. Bir otursa çüksüz kemiği de maske işte ne? Hani hala gel. Yaz günü de ıstıklığa lakin yumuşaklığa giden de. Bu kapron, metan, demir. Altmış beş tane demir gaz var. 28 geçe. 28 geçe yok. Bulurlar. Kemtili yoldu dizi ha. Hemesini kıp. Hemesini kıp bölge. Süver kebabı. Rahmada. Oldu mu? Kapatı açık eken ha? Litrlere su arkayı gel buraya. Yok şekilde. Motor asfalt kımaydı. Yok arası. Apket kedi. Motorumuzu vakum bilmez. Şöyle. Ha bol da ki. Bir dakika gelin. Kança diyoruz? 20 milyon az yine kama var. Az yine ama. 15 lira gitar daha alırsa. Kilişlerde. Aynı telefon rakam verin. 88. 88'lik. 258. 258. 50. 50. 52. 52. İsminiz? Anas. Anas Hanım orada sorarsınlar. Pazarınızı versene. Hop, nevbet tergisi. Bu yam Zavodski Pirajka oz ha? Ha Zavodski. Yeli ne içecek ya bunun? 86. 86 yıl. Uzuz beni yürgen maşına. A uzunuz yani bunu diyor koşturmuz da o gamız koşturmuz. Dekhane kazlar ne ne? Kup mu maddesi şekilde? Ya çok kup mu? Valla. 80 ne çizdiniz? 6. yıl. Bana maske iç peruşka oz. Zavod Spey'den. Ne ne diyorsun maşına kek ya? Hop. Ne iç ayının diyecek ya? 5-6 ay. 5-6 ay içi de ne me kama var eken ne mesi yok eken? Kamla reyinde mayda çüyde kama. Kama mayda çüyde bu eken. Valla. Ya yani asasen motor, hadavoy, karobka, mos. Yaxşı. Yaxşı mı? Yaxşı. Rahma tayda süverka degan narsalari chaqa. Var mı? Bitta yerim to'bulsa kerak, ha. Bitta yerim to'bulsa kerak. Bo'ldi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ko'ringlarchi. Salondan ko'rdinglar. Xudo xolosa. Gaz balon qanaqa aka? Gaz balon. Temir 100 ta temir bo'ladi bor. 100 talik temir gaz baloni bor. Taylari mana konteynerdan qilingan ekan. Musi tepaga chiqar ekan. Xullas mana mana shu ko'rinishi. Ancha bo'ldi maskich pikap syomka qilmaganimga. Xo'p, akalar niyam 1000 ta like yig'ib bersanglar, xudo xolosa yana maskich pikap chiqaramiz yangi-yangilardan. Bilasizlar endi har bozor chiqarganim yo'q, har bozor chiqarganim yo'q shuning uchun. Obuna bo'ling demayman, boshqa demayman endi. Hop. Bu ochiqmi? 1000 tadan o'tsa bo'ldi. Shuni qarab monitoring qilib turamiz har bitta videoni. 1000 tadan like etsa bo'ldi. O'sha qaysi mashinalarga kiyingizni ham bir bozor Moskvich syomka qilgan bo'lsak, 1000 ta like yig'dimi, keyingi bozor ham olamiz. Şunaqa. Matiz vakumlardan. Akkumulyator aka. Akkumulyatorimiz nima? Sizlar beryapsiz. Akkumulyator qo'yamiz. Ha. Motor yaxshimi axir aka? Motorlar yaxshi. Bo'ldi. Nima dedik buni? Narxini aytingchi. Narxi 20 million kami bor. 20 million kami bor. Bo'ldi. Kami qancha aka endi buni? Qancha qilyapti sotmayapsizlar? Bir mo'ljalni bilaylikchi. 16 million. 16 milyon. Verme yaz. Verme yaz. Oskop'ta mı? Ha, oskop. Yetmeye kosa çeke. Musa böyle tazı. Yetmeye kosa çeke bir. Şimdi çiğitmeye kosa gelişir. Gelişer mi? Ama. Ne yapıyorsun? Dikançılık üstte bir yere ben dikenler gibi var mı? Yok. Bana karan 10 milyon pulu var. Ha. Brikoy'da. Kıbı yere ben gibi var mı? Sadarak çöntüreli.
Endi sal pul kerakdi. Bo'ldi. Xo'p, qani bering telefon raqam. 33 lik 724 88 98. Ismingiz? Yoqubjon aka deb murojaat qilaradilar. Dokument bormi yo'qmi? Hamma yoq joyda. Bozor joyis. Qalimda yashildan ham ko'raylikchi. Nima deysam aka, yili nechchi buni? 91. 91-yil. Nima kami bor ekan, nimasi yo'q? Qani bitta ma'lumot bering mashina haqida. Buni yangi motor qilib qo'yganmi? Yangi motor bo'ldi. Xo'p. Kapusi yaxshi, Jiguli korobka qilib qo'yilgan. Hamma yaxshi joyda. Bitta ana kamchi ko'rib balon ekan. Ha, ashyo oldi balon, ha, hali. Mana. Balon ekan. Qolgani normal-la. Xudo xor sezonga yaraveradi. Bemalol. Sizlarga nima qo'ydilar? Bo'ldi, bo'ldi. Xonasi bo'lsin. Valla valla. O. Sizinler. Ulan sakin. Münevrer ha organdan keyin. Bunaqa Nexia rullardan. Mana. Mana shu mashina. Maqtash ham kerakku ha aka. Hamma joyi yaxshi. Nechta ekan bayda? Kapron? Kapron? Yo, kapron desa kapron. Yo, temir gaz bo'lmaymi hozir kapron. Temir. Temir 100 talik, ha? Ha, bo'ldi. Manulari qayda buni? Buni qo'yadi, beraman. Setkalari bor. Bor, ha? Ha, bor, unaqalari bor. Berasiz, bo'ldi. Manusichi butkasi yo'q, ha? Yo, butkasi yo'q. Butkasi. Moz, korobka, xadavoy, risol. Yaxshi, Jiguli korobka qilib qo'yilgan. Bitta yana oldi kapotni ochib bering aka. Svarkasi yo'qmi? Tagida. 91-yil bunaqa yo'q deyaptilar, ana ko'rib olinglar. Ana. Motor qilingan. Hop. Üstünde tellerine bunun bir kası iken üstünden kreska kılınken iken bana şu maşına hake peygam işke çıkılı uğradın da dakimitler gıba bu gama dakimitler hames göğüydü bu oldu bir iki kere pasportta yani pek pasportta bana kuru valiler 91 yıl bana yük furgon Gepalar, ispaga, gaz pazarı ham hammasi joyida. Bo'ldi. Qani endi bilaylik endi bu jalis qanaqa, narx qanaqa buni? 25 million bo'libdi. 25 million kami bor. Kami qancha aka endi buni? Naqd puli bor mana. Kredit bilan kelishamiz. Aka, shart qo'lingiz ushab, 15 million berdim deganga bo'laveradimi aka? Yo'q, yo'q, ozmoq bor. 20 dan tushamiz naqd puli aka. 20 dan tepada. Tepada. Yetmay qolsa chiqib beramizmi? Bering telefon raqam. 93 93lik 678 77 61. İsmingiz? Oribjon men. Oribjon aka deb murojaat qilasizlar. Dokument hamma yoq joyida. Joyida hamma. Bozorni bersin-a. Rahmat.